بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dolzarb mavzu bo'yicha suhbat qilishlikni maqsad qildik. Shomga ozgina bor, inshaalloh qisqaroq bo'lsa-da bir mavzuni dolzarbligi yuzasidan o'rtaga qo'ymoqchi bo'lyapmiz. Savol ko'p, savollar ko'payib ketdi. O'shaning uchun bu mavzu bo'yicha jonli muloqotda qo'limizdan kelgancha islom ta'limotlariga ko'ra ahli sunna val jamoaning maslagi manhajiga ko'ra javob berishga harakat qilamiz. Savol o'zining joniga qasd qilgan odam haqida. Avvalo bu haqida unga janoza o'qiladimi yo'qmi degan savol bilan boshlangan mavzu bor. Bu mavzuning atrofiga qarasangiz, o'zini o'ldirgan odam musulmon hisoblanadimi? O'zini o'ldirgan odam janozasi o'qiladimi? Kafallanadimi? Ko'miladimi musulmonlarning qabristoniga? Uni g'usl qildiriladimi degan bir qancha savollar bitta o'sha o'zini o'ldirgan odamning atrofida o'zidan paydo bo'ladi. Bu xususda ahli sunna va jamoa ulamolarining fikrlari, o'rtaga qo'ygan dalillardan kelib chiqqan hukm fatvolarini inshaalloh o'rganib chiqamiz. Va albatta bunga o'xshagan mavzularda insonlar uzuq yuluq gaplarini eshitib olib, fursat keldi, imkoniyat tug'ildi deb hazrati inson zotiga munosib bo'lmagan ishlarni qilayotganlarga mana shu gaplarimiz ham ilmiy ma'noda raddiya bo'ladi. Imomlarimiz, peshvolarimizni haqorat qilib, bunday fursatdan foydalanib imomlarimizni obro'sizlantirishga urinayotgan buyurtmadagi har turli insonlarga inshaalloh bu gaplarimiz ilmiy asosda raddiya bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Muslimda, Imom Buxoriyda hadis sharif vorid bo'lgan bu Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat. Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu aytadilarki, Nabiy sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga o'zini o'sha ikki tomoni tig'lik bo'lgan o'q bilan buni o'zining joniga qasd qilib o'ldirib qo'ygan odamni olib kelishdi va aytishdiki, bu odam o'zini o'ldirgan odam deyishdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga janoza o'qimadilar degan Buxoriyda hadis bor, Muslimda ham bor. Muslimning hadisini sharhida Imom Navaviy aytadilarki, Islom ummatining ahli sunna val jamoa ulamolari bil ittifoq, bunga muhaddislar ham, fuqaholar ham, ahli kalomlardan bo'lgan ash'ariylar ham kiradi deganlar. Ya'ni fuqaho ulamolardan, muhaddis ulamolardan va hatto ahli sunnaning ash'ariy mazhabi kalom ulamolari ham bil ittifoq bir xil gapni gapirishgan. O'zini o'ldirgan odamga janoza o'qiladi, uni g'usl qildiriladi, uni kafallanadi, uni musulmonlarning qabristoniga ko'miladi. Mana shu gap ahli sunna val jamoaning gapi deganlar. Hadisni sharhida aytibdilar. Vaholanki hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zini o'ldirgan odamga janoza o'qimadilar. Odamlarda tabiiyki savol tug'iradi. Nimaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janozani o'qimadilar-da Islom ummatining jamoasi, ahli sunna val jamoa buni janoza o'qishlikka ruxsat beryapti degan savol tug'iladi. Mana bu savolni biz yechishlik uchun hadislar bu ma'noda, bu mavzuda faqat bir dona emasligidan gap boshlashimiz kerak. Hadislar bir dona emas. Bu xuddi bir qarzdor odamni olib kelindi,
janozasini ustida payg'ambar alayhissalotu vassalom buni qarzi bormi dedilar. Sahobalar ha qarzi bor deyishdi. Kim buni qarzini to'laydi deyish deganlarida to'laydigan odam chiqmadi. Kafil chiqmadi. Shunda sallu ala sohibukum dedilar. Birodaringlarning namozini o'qib qo'yinglar dedilar, o'zlari o'qimadilar. Yana bir boshqa hadis, Tabaroniyda kelgan bir hadis bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, sallu ala man qala la ilaha illalloh. Kimda kim la ilaha illalloh degan bo'lsa, uning shahodatiga kimdir guvoh bo'lsa, musulmon ekanligiga hayotda kimdir shohid bo'lsa, uning namozini, janozasini o'qinglar dedilar. Mana bu hadis yuqoridagi hadislarning bir mavzusiga aloqador hadislardan. Shundan kelib chiqib, ulamolar aytadiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning yuqoridagi hadislarining ta'vili bormi? Nimaga o'qimadilar degan savolni berish ilmiy jihatdan biroz to'g'riroq bo'ladi. Bunga javoban ulamolar aytadiki, xossatan Hanafiylar, Shofiiylar, Hanafiylardan Ibn Obidinning Durrul Muxtorga yozgan hoshiyalari bor. Ana shu hoshiyada aytganlarki, o'zini o'zi o'ldirgan odamga Hanafiylarning ijmosida, ya'ni Hanafiylarning mutlaq aksar ulamolari janoza o'qishga fatvo beradi va alayhi fatvo deganlar. Fatvo shunga, Hanafiylarning mazhabida fatvo shunga deganlar. Nimaga bunaqa deganlar? Abu Yusuf rahimahulloh, Abu Hanifaning mujtahid shogirdlaridan, u kishi rozi bo'lmagan ekanlar, o'qimay o'qilmaydi, o'zini o'zi o'ldirganga deganlar. Bu kishi mazhabda infirot qilganlar, o'zlari o'qmaslikka fatvo berganlar u davrlarida. Lekin mazhabning ulamolarining fatvosi janoza o'qiladi deyilgan ekan. Endi o'zini o'zi o'ldirgan deb kimni aytamiz? Buni arablarda intihar deydi. Turklarda intar deydi. Intar etdi deydi. Intar o'sha yerda he yumshoq bo'lganligi uchun o'qilmaydi. Asli intihar, arab tilidan olgan ular ham. Intihar kalimasi arab tilidan nahara kalimasining infial vaznidagi gapi. Ya'ni nahara o'zi o'zini o'zi qurbonlik qilish ma'nosi bor. Naharani qurbonlik qilish ma'nosi bor. Fasolli li robbika wanhar oyatida Robbing uchun namoz o'qi va qurbonlik qil degan gap bor. Qurbonlik o'sha tuyaning bo'ynidan nahr qilish, so'yishga ishlatiladi arablarda. Nahara kalimasini infial vazniga o'tkazilsa arab tilida o'sha qurbonlikni o'zining ustida ijro qilishlikka tushuntiriladi. Intihar degani infial, nahr qurbonlikni o'zida qilish, ya'ni o'zini o'zi qurbon qilish ma'nosi bor. Lug'atda shu. Istilohda intiharni turlari ko'p. Ba'zi odamlar o'zini o'zi osib o'ldiradi, ba'zi odamlar baland binodan tashlab yuboradi o'zini, ba'zi odamlar ustiga benzin yoki bir yoqilg'i quyib yoqib yuboradi. Ba'zi odam zahar ichadi, ba'zi odam sirka ichadi, ba'zi odam sigaret chekadi. Shularni ham aytib ketish kerak. Mana shu mavzularda o'zini o'zi o'ldirishlikka yo'llar, tariqalar bor. O'sha yuqoridagi raviylardan Jobir ibn Samura radhiyallohu anhuga adashmasam jiyanlari bo'lsa kerak, kechasi bukib qopti ovqat yeb, kechasi bilan uxlamadi deganda Jobir ibn Samura aytganlarki, agar o'lib qolganda edi, janozasini o'qimasdim deganlar. Nimaga desa, haddan ziyod ovqat yeb bukib o'lgan odam deganlar o'zini o'zi o'ldirganga o'xshaydi deganlar roviy. Ya'ni yuqorida Muslimda, Buxoriyda kelgan rivoyatni Jobir ibn Samura qilganlar o'zlari jiyanlariga nisbatan shunaqa gap aytishganda, ko'p ovqat yeb bukib o'lgan odamga men o'zini o'zi o'ldirgan hukmini beraman deganlar. Shu hadislarni, shu rivoyatlarni keltirib Imom Shofiiyning mazhablaridagi Imom Romli o'zlarining matnlarida keltirganlar, Malikiylardan Dasuqiy bu hoshiyati Dasuqiyda keltirgan ekanlar, bular barchalari o'zini o'zi o'ldirgan odamga janoza o'qishlikka ruxsat beriladi degan Malikiylar, lekin shart qo'yishgan ekan. Shart kim o'qiydi janozani? Mashhur mamlakatning katta peshvo ulamolari o'qimaydi, muftiylar, qozilar o'qimaydi,
odamlar ko'pchilik hurmat qiladigan, e'tibor qiladigan odamlar o'qimaydi. Ular janozaga kelsa ham xalqqa da'vat qiladi, islomni tushuntiradi, o'zini o'zi o'ldirishlik gunohi kabiralardan ekanligini aytadi va janozaga boshqa odamni o'tkazadi. Nima uchun? Siyosat uchun. O'zini o'zi o'ldirishlik gunohi kabiralardan hisoblanadi, kufr amal hisoblanmaydi. Chunki o'zini o'zi o'ldirayotgan odamning bir qancha jihatlari bor. Ba'zan bilmaysiz, bir odam osilib yotibdi, o'zini o'zi o'ldirgan deb o'ylaymiz. Biz bilmaymizki, uni kimdir osib qo'yib, o'zining jinoyatini berkitishlik uchun uni o'ldirgan bo'lishi mumkin. Zohirda o'zini o'zi o'ldirganga o'xshaydi, lekin biz bilmaymiz, o'zini o'ldirgan demaymiz. Ya'ni bundan yana ba'zi ulamolar aytarkanki, o'zini o'zi o'ldirishdan ko'ra boshqa bir odamni o'ldirishning ham gunohi og'ir. Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fakannama qatala an-nasa jami'a. Bir odamni, bir gunoh odamni behudaga o'ldirish butun insoniyatni o'ldirish gunohi bilan teng, deyapti Alloh taolo oyat karimada. Endi qotilga janoza o'qiymizmi? O'qiymiz. Kafallaymizmi? Kafallaymiz. Musulmonlar qabristoniga ko'mamizmi? Ko'mamiz. U kim? Kofir emas, qotil. Gunohi kabira qilgan, jirkanch ish qilgan, lekin uni musulmon deb e'tirof qilamiz. O'sha ma'noda, demak, o'zini o'zi o'ldirgan odam ham mana shu fasodning bir ko'rinishini qilgan, lekin uni biz kofir deya olmaymiz. Hanafiylardan bu Muxtasarul Viqoyani hoshiyasida alohida matn keltirilgan. O'sha o'zini o'zi o'ldirgan odamga janoza o'qish haqidagi matnlarni yonida keltirgan ekanki, mashhur imomlar, e'tiborli odamlar o'qimaydi. Aslida Abu Hanifaning o'zlaridan matn bor. O'zini o'zi o'ldirgan odamga janoza o'qiladi. Bu xususda ummatning ahli sunna val jamoa ulamolari ijmo qilishgan. Muhaddislari yu fuqaholari yu kalom ilmidagi mujtahidlari yu undan tashqari zohiriylar ham, Imom Davud Zohiriy ham buni keltirganlar. Ibn Hazm Muhalloda ham alohida keltirgan ekanlar, o'zini o'zini o'ldirgan odamni kofir demaymiz, uni qotil deymiz, lekin janozasini o'qiladi. Siyosat yuzasidan mashhur odamlar o'qimaydi. Qolgan odamlarga dars bo'lsin uchun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriyda, kim o'zini o'zi o'ldirsa, u jahannamda xolidan muhalladan abada degan ekanlar. Xolidan muhalladan abada, abadi abadi jahannamda qoladi degan ekanlar. Mana shu joyda bir kichik ilmiy narsaga ishora qilib ketishimiz kerak. Bu hadis Buxoriyda kelgan. Sanat borasida sahih ekanligida ixtilof yo'q. Lekin matnning aynan Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan kelgan rivoyati to'g'risida ba'zi ulamolar Imom Termiziy qilgan rivoyatni keltirib, Abu Hurayra radhiyallohu anhu aynan shu hadisni rivoyat qilib, xolidan muhalladan abada matnini rivoyat qilmagan ekanlar. Abadul abad jahannamda qoladi degan matn Buxoriyning matnlarida kelgan ekan xolos. Rivoyatan sahih, amal ma'nosida quvvatli gap boshqa hadislarda kelgan ekan. E'tibor beryapsizmi? Hadisning sahihlik bo'lsa bo'ldi, ergashaveraman degan odamlarning dunyo qarashlari, fikr tushunchalari nimalarga e'tibor qaratishligiga mana shu joyda javob bor. Biz hadisning sahih ekanligini matnning o'ziga suyanib amal qilib keta oladigan iqtidordagi, qobiliyatdagi bunaqa baza manbaga ega odamlar emasmiz. Fuqaholarimiz o'sha 1000 yillik ahli sunna val jamoaning usul asoslarida o'zini o'zi o'ldirgan odamni kofir emasligiga ijmo qilishgan. Kimda kim o'zini o'zi o'ldirgan odamni kofir desa, unga janoza o'qib bo'lmaydi deb asosiy gap shu desa, imomlarimiz o'zini o'zi o'ldirgan odamga janoza o'qilayotganiga amal qilayotgan bo'lsa, bularni tanqid qilayotgan odam ahli sunna val jamoadagi odam hisoblanmaydi. U xavorijiy usuldagi odam, gunoh qilgan odam kofir bo'ladi, kofir bo'lgan odamni janozasi o'qilmaydi degan gap bu xavorijiylarni iymon ruknidan hisoblanadi amal deydigan yo'ldan adashgan toifalarni gapi hisoblanar ekan. Umumiy xulosalar shu: o'zini o'zi o'ldirishlik
turları ko'p dedik. O'zini osib o'ldirgan, pichoqlab o'ldirgan, zahar ichib o'ldirgan odamlar ham o'zini o'ldirganga kiradi. Buning gunohi kabira gunohlardan sanaladi, yengil gunoh emas, og'ir gunoh. Ahli sunna val jamoaning aqidasida, matnida kabira gunoh qilgan odamlarning gunohi fi mashiatilloh bo'ladi. Allohning xohishiga qoladi. Xohlasa buni azoblaydi, xohlasa kechirib yuboradi. Xohlasa o'sha gunohi kabirasi yarashasida jahannamda azoblab, tozalab jannatga olib kiradi. Iymoni bor odam, xardal misqolicha iymoni bor odam jahannamda abadiy qolmaydi. Demak, o'zini o'zi o'ldirishni ham o'sha gunohi kabiralardan, kufr amallardan mas deb bilar ekanmiz. Mana shu joyda sigaretni yuqorida aytib ketdim. Sigaret chekishlik, sigaretning pachkasiga, qutisiga sigaret chekishlik odamni o'ldiradi deb yozib qo'yibdi. Buni ilmiy asosda isbotlashyapti. Dunyoda rak kasalligi bilan kasallangan odamlarning 60% sigaretdan bo'lyapti. 60% rak bilan kasallangan odamlarning kasalligining asosi sigaretdan. Buni isboti ilmiy asosda tibbiyot bugungi kunda tasdiqlaganligi uchun majburlayapti sigaret sektoriga, sigaret qutisiga odamni o'ldiradi degan yozuvni yozasan deb. Oldin Ministrav SSR predupreждает derdi SSR paytida. Ogohlantiradi sog'lig'ingizga zarar deb. Endi yo'q, o'ldiradi deb yozishyapti. Mana shuni ulamolar aytadiki, sigaret chekishlik harom ekanligiga dalillardan biri inson o'zini o'zi o'ldirishlik harom ekanligi dalil bo'ladi. Yuqorida keltirdik Xolidan Muhalladan abada hadisini. Imom Termiziyda kelgan, kim o'zini o'zi o'ldirsa, qaysi turdan bo'lishdan qat'i nazar. Osib o'ldirsa, qiyomatga qadar o'zini osib azoblanadi. Pichoqlab o'ldirsa, qiyomatga qadar o'zini o'zi pichoqlab o'ldiradi. Azobi shu. O'ziga o'zi o't qo'yib yoqib yuborgan odam qiyomatga qadar o'zini o't bilan azoblab o'zini o'zi azoblaydi. Bu hadislar sigaret chekishlikni, zaharni bir piyolasini ichib o'lgan odam bilan o'sha bir piyola zaharni 20 ga bo'lib olib 20 tomchi ichib o'lgan bir xil. Hukmi bir xil, o'zini o'zi o'ldirgan hisoblanadi. Demak, sigaret ham xuddi shuni singari, zaharni sekin-sekin iste'mol qilib o'zingizni o'ldirishga olib boryapti. Musulmon insonning axloqi, musulmon insonning iymoni bunday o'zining Alloh subhanahu va taolo tomonidan berilgan sog'lom jasadini qurbon qilmaslikka chaqirishimiz kerak, nasihat tavsiya berishimiz kerak. Sigaret chekishlik harom amallardan ekanligiga mana shu hadislar dalil bo'ladi. Yuqorida keltirdik. Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu ga jiyaningiz kechasi bilan uxlay olmadi, bukib qopti ovqatni ko'p yeganligidan deganda, agar o'lganda janozasini o'qimasdim deganlar. Nimaga desa, bukib o'lgan odam o'zini o'zi o'ldirgan bilan bir xil degan tahdidni, siyosatni aytganlar. Mana shu matnlarga e'tibor qaratishimiz kerak. Endi xulosa qilib aytamiz. O'zini o'zi o'ldirganlik islom Ahli sunna val jamoa mazhabiga ko'ra ijmoan bil ittifoq kofir hisoblanmaydi. Uni musulmon deymiz. Uni g'usl qilinadi, kafallanadi, janozasi o'qiladi va musulmonlar qabristoniga ko'miladi. Siyosat yuzasidan mashhur muftiylar, qozilar, ahli ilm peshvo ulamolar, sulton, shunga o'xshagan odamlar uning janozasini o'qimaydi, chunki siyosat bo'lsin. O'zini o'zi o'ldirishning turi qaysi darajada bo'lishidan qat'i nazar gunohi kabira hisoblanadi. Bu gapga zid gap gapirayotganlar, imomlarni obro'lariga tajovuz qilib, o'zi islom shariatidan yarim chizig'ini to'g'ri xulosa qila olmaydigan odamlar, imomlarni malomat qilayotganlar ahli sunna val jamoaga qarshi gap gapirayotgan odamlardir. Bir ma'noda imomlarning obro'siga tajovuz qilayotgan ichki ichimizda yurgan dushmanlar, provokatorlar, bir ma'noda ahli sunna val jamoaga qarshi gap gapirayotgan odamlar. Xo'p,
bunday odamlarni gaplariga e'tibor qaratmasligimiz kerak va shu joyda o'zini o'zi o'ldirishlikning og'ir gunoh ekanligini e'tirof qilishimiz, da'vat qilishimiz, atrofidagi odamlarga tushuntirishimiz kerak. Nima uchun odam o'zini o'zi o'ldiradi? Sabablar, tariqalar ko'pdir, lekin bizda Hanafi ulamolarimizning yana ba'zi dalilga nisbatan asoslari bor ekan, aytarkanlarki, o'zini o'zi o'ldirayotgan odam sog' odam bo'lmaydi. Tom joyda bo'lmaydi, ya'ni. O'zini o'zi falonchi o'ldiribdi desa, har qanday odam jinnimasmi u deb so'raydi. Demak, faraz qilinadi, qanaqa qilib o'qilinadi u desa, u o'zini osayotgan payti aqli joyida bo'lmagan. Aqli joyida bo'lmagan odamdan shariat taklifi ko'tariladi. Aqli joyida bo'lmagan odamdan qilgan ishi so'ralmaydi. Shundoq ekan, uning janozasi o'qilaveradi. Zohirda musulmon ko'rganmizmi uni? Musulmon ko'rganmiz. Demak, janozasi o'qiladi deydi Hanafilarning keltirgan dalillardan yana bittasi. Lekin o'zini o'zi o'ldirishlik o'ta og'ir gunohlardan. Alloh subhanahu va taolo bunday tushkunlikka, bunday og'ir ishlarga, musibatlarga uchrab qolishdan ummati Muhammadni o'zi asrasin. Ulamolarimizdan o'sha hadis, Buxoriyda kelgan hadis, xolidan muhalladan abada, abadi abad jahannamda qoladi o'zini o'zi o'ldirgan degan hadisni ta'vili nima bo'ladi unda deganda, ulamolar aytarkanki, Imom Navaviy aytayaptilar yoki Ibn Hajar Asqaloniy aytayaptilar Fathul Boriyda, Buxoriyni sharhida. Bu hadisning hamli, ya'ni ma'nosi, tafsiri o'zini o'zi o'ldirishlik halol, joiz amal deb e'tiqod qilgan odamga tegishli bu gap. Uni biz bilmaymiz. Uni bilmaymiz, shuning uchun janozasini o'qiyveramiz. Kimda kim o'zini o'zi o'ldirishlik halol amal desa, u dindan chiqadi. U xolidan muhalladan abada hadisidagi asl ma'noning taxtiga dohil bo'ladi. Bugungi suhbatimiz shundan iborat. Tabiat qo'ynida suhbat qildik. Biroz baqirib gapirdim, chunki atrof shum. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizda haqni qoyim qilsin. O'zlarimizni bu haqqa amal qilishligimizda tavfiq, hidoyat bersin. Ahli ilm ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo o'tib ketganlarini rahmatiga olgan bo'lsin. Bugungi kunda xizmat qilayotgan ulamolarimizni Alloh subhanahu va taolo obro'larini, amallarini o'zi muhofaza qilsin. Johillar, turli din dushmanlarining hujumidan, turli malomat u nadomatlaridan Alloh subhanahu va taolo bu ulamolarimizni o'zi muhofaza qilsin. Talabi ilmlarimizga Alloh subhanahu va taolo o'tkir zihin bersin, qalblariga samimiy ixlos, amallariga maqbuliyat, qilgan xato nuqsonlariga Alloh subhanahu va taolo tavba nasib qilsin. Ayollarimizni satr, avrat, hayo, ibo bilan o'zi ziynatlasin. Alloh subhanahu va taoloning roziligi yo'lida ahli sunna val jamoaning karvonida billalashib asl manziliga, Allohning rahmati bo'lgan jannatga yetib erishib olishimizda o'zi bizlarga ko'makchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi وبركاته.